Yonimizda ishqibozlar o'chasi. Yil nechi? 23mi? 23 40 Mana bola holatda. Mana motor holatlari. 1.5 atmosferniy bu. Ha, atmosferani 1.5lik. Atmosferniysi. Metangadan tushadi bunga. Ha, hamma yoq tushadi. Generalniy chiqadi bunga. Chiqadi, jiyan. Xohlagan dokumentlarni qilib beramiz. Generalniy chiqarkan mana. Yuvan holatlari. Buningchi? Buni yili 23 33 ming yurgan. 23 33 ming yurgan. Kraskasichi? Kraskasi toza, nuqsonlar yo'q. Üçüncü PS mexanika mi bu? İkinci PS mexanika. 34 ming reytingsi. Bunga ham generalniy chiqadi. Ha, chiqadi. Bunga ham generalniy chiqarkan mana. Generalni chiqadi. Hisobli so'pkada to'qilibdi mashinamizga. Bo'lgan, ha. Mana motor holatlari, jiyan. Bro ikki turbina bu. Yo'q, 1.5 lik. Ya, 1.5 turbina, atmosferniy. Metangadan tushadi. Ha, metangadan tushadi. Buningchi? Bunisi 24. 24-yil Cobalt mana. 24 yil. Balon holatlari. Ikkita bor, uyda ham yana bitta bor, 20 22 ming yurgani bor. Bunisi 6 ming yurgan. 6 ming yurgan 24-yil. Mana Hamma yog'i bor, tayyor buniki. aytilganda 6 ming kilometr yurgan. Turunch pes avtomat. 7 Gazdan boshqa hamma yog'i bor, jiyan. Gazda boshqa hamma yo'q bor. 7 da ko'ri, laminatsiya mana. Hamma joylar laminatsiya qilinibdi. 1.5 atmosferniy motor, 16 klapan. Aksiya 36 nomerda generalniy chiqadimi? Chiqadi. Generalniy chiqarka. Variant barterchi. Bor. Telefon qilishaveradi bemalol. Variant qanchagacha? 2 oy 3 oygacha kelishaveramiz. 2 oy 3 oygacha. To'g'ri, qancha puli borga? Puli bor, hech bir 8 ming puli bor. 8 ming puli borga. Hamma ishlagan 8 ming puli borga. Hammasini beraveramiz 8 mingdan puli bo'lsa. Jami 24 6 ming yurgan. 6 ming yurgan toza. Gazdan boshqa hamma yog'i bor, tayyor, Gazdan- toza, yumshoq bo'lgan podachi qo'llari. 23. 23 23. Uylarda yana bitta 24-yil oq Cobalt ham. Ha, Oq. bu oq Cobalt, ha. Oq. 24 ming yurgan dengizmi? 24 22 ming yurgan gazlar 22 ming yurgan tayyor ekan u. Tayyor. Mana hozir ikkita Cobaltimiz bor, 12 mingdan kelishtirib beraveramiz. 12 ming dollar kam bor ekan. Ha, endi mana 12simizni 11 ming tushib beramiz. 11 ming tushib beramiz. Monzachi? Monza 15900 15 900 ham kam bor. Telefon nomeri aytavering. 94lik 94 170 170 68 78. 68 78 raqamlarga aloqaga chiqaverasiz. Yili yangi Variant barter bormi? Barter bor-ku, variantga. Uzdevoga ham GMga. GMga moshina borlar, barter bor. Narxi qancha? 11,5 ming dollar deyildi. 1300. 1300? 1300 dollar kam bu. Generalniy chiqadimi? Оформление ekan. Telefon nomer 93 916 81 00 raqamlarga murojaat qilaverasizlar. Mana. Yo'q holatlari. Qoralasit xohlaganlar uchun. 2009-yil 1.8 motor, mana motor holatlari. Mana balonlari. 5700 ham bor. Variant batır bormi? Bor. Variant qanchagacha? 6 oygacha. 6 oygacha qancha pul borga? Yarim pul borgami yo'q? Yarim puli borga. 50% pul borga. Inran nechi qadim? Chiqadi. Mana ham sizdan. Bu ham bizdan. Nechi buni? 2014. 2014-yilda ishlab chiqarilgan mana Gentra. Avtomatmi bu? Avtomat. Avtomat korobka mana. Bir pulga qancha oka buni? Tablosi shveyni. 208 ming yurgan. Sumkasi bor, mana bola holatlari. Kraskasi cho'qi buni. 30% bor. 30% bor ekan mana motor holatlari. Turmush pokoleniya metan gaz. Bunga gidrani hech qadim aka? Prebegan qancha dedingiz? 208 ming yurgan. Bunda ham mana 150 temir gaz. Mana pol holatlari. Zapas yes, qayda aka buni? Beriladi. Qo'yib beriladi. Bunga ham o'sha 6 oygacha chiqadi Bu variant. ham chiqadi. Narxichi Bu 8200 kami bor. 8200 dollar kelishtirib beriladi. Telefon nomer 93 93 156 156 40 12. 40 12 raqamlariga murojaat qilaverasizlar. Pul ozor mana Gentra Iliangro so'raganlar uchun. 2008-yil 4 pokoleniya metan gaz. Motor holatlari. Qancha yurgandingiz? 170 ming kilometr yurgan mana balon holatlari. Kraskasichi? Bitta kirlo sizda bor ekan mana. Salon holatlari. Pioner magnitofon. Obigraf yo'q ekan. Mana aytilganda turmush pokoleniya gaz. Shumkasi yo'q. Toshka partiya. Üsteli gaz. Pol holatlari. Gaz zavodskoy aka buni? Zavodskoy metan gaz. Generalni nechi qadim? Ha, bo'ladi. Generalni bo'larkan. Narxichi? Narxi 8800. 8800 dollar kam bor. Variant batır bormi? Ha, kelishaveradi. Variant qanchagacha? 5-6 oy kelishaveradi. 50% pul borga? Barter o'zida jemga. Farqi yo'q, bu mashina. Bo'lmishda ya. Telefon nomer 77 77 259 22 22. 22 22 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar. Nima holatlar? Pul qulay va avtomobil so'raganlar uchun 2015-yil mana balon holatlari. Shumkasi bor. Mana avtomat aytilgandek, tablat shveni, monitor, mana lyuklari. To'rtta balon yangi, konditsioner bor, любой dokument bo'ladi. To'rtta eshigida shumkasi bor. Saling balon 150 temir gazi bor. tushmasmi ya? Pol holatlari. 80 TL tushadi aka unga. 150 temir gazi bor buni. Qancha yurgan aka bu? 240 ming kilometr yurgan. Kraskasichi? 40% bor aka. Pulichi? 7400 ga beradi. 7400 ga oxir taqalgan ekan. General chiqadi? Ha, chiqadi. Generalni, оформить, ejdani hammasi bor-ku. Ajdani qanchagacha variant? 4 oy. 4 oygacha 50% pul borgan. Ha. Telefon nomer 99 99 405 71 00 raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Yo'q holatlari. Plaza Gentra so'raganlar uchun. Yeni yangiroq Captiva so'raganlar uchun. 2015 3 PSM bu. 3 PS mana bola holatlari. Kraskasi qanaqa? Bitta eshigida petno bor deyishyapti. Bitta eshigida petno bor dedingizmi? Ikkita eshigida petno bor ekan mana. Ne, shopir tarafi ekan. Propan gazi bor ekan. Mana detishki sidinalari ham bor. Propan gazi aytilgandi ana. Narx qancha? Narxi? Narx qancha? 12 ming dollar kelishtirib beriladi. Generali bir arka variant barterchi. Barter bor. Barter GMG'mi? Buni yilchi? 2010. 2010 yil Captiva Bridge Pass. To'g'ri. Mana bola holatlari. Mana sana holatlari. Lyuklari bor. Yaxshi ho'llada. Bola holatlar zo'r. Mana aytilgandek bu ham propanda. Mana ditishki dinalari ham bor. Kirlar bilan bagajda bor. Orqa krilo bagajida. Tashini udarda oyog'imi? Yo'q, udarda yo'q. Prebegichi. Udarda 150 ming. 102 ming ekan. 102 ming kilometr urgan. Narxichi? 15 ruble. 10 ming dollar kemi bor ekan. Barter bor. Barter bor devoga. Yer bor. Generalni chiqadim. Generalni chiqadi. Generalni chiqarib beriladi. Bunchi, yilchi. 2009. 2009 yilda ishlab chiqilgan. Biri uchinchi pozitsiya. Biri 3 PSSga bola holatlari. Mana Motor korobka hadi. motor kargo hadovilar uchtasida ham jimmi? Ha, jim. Prebeg qancha buni? 133 ming oppa. 133 ming kilometr. Metan. Metan gazi bormi? 430 TL. Bitta ichida. Mana temir gazi bor. Zapaskalar turibdi hali. Kraskasi qanaqa buni? Ha? Kraskasi qanaqa buni? Buni oq bor. Oldi eshigida bor ekan. Kirlosi. Kirlodami? Petno. Kirloda qani ko'rsating. Mana shu yerda petno bor. Mana shunda betnasi bor ekan. Narxichi buni? 9,5 ming kelishtirib beradi. 9,5 ming dollar kam bor. Mana Zo'roq kelishtirib. narxga ozroq kelishtirib beriladi. Generalni chiqarkan. Aybi kamchilik nuqsonlari yo'q ha boshqa. Kraskasi chiqib qolsa 500 dollardan o'tib beraverasizmi? Beraman. Har bitta mashinaga bitta detalga kraska chiqsa 500 dollardan o'tib berilar ekan. Mana Telefon nomeri ayting. 93 93 775 775 00 00 02. raqamlarga aloqaga chiqaverasizlar mana. Captiva'ning arzonlari şeyda ekan. Yangi blog.